Texno bozorda 2025-yildagi xoldinning narx-navosi bilan tanishib chiqamiz. Platinum kompaniyasidan 210 litrlik xoldinligimiz. Bu xoldinligimiz to'liq 3 yil servis xizmatiga ega. Muzxonasining hajmi 40 litr bo'ladi. Xoldinligining hajmi 170 litr bo'ladi. 3 million 100 ming so'mdan sotilayotgan xoldinligimizni atigi 2 million 590 ming so'm qilib beramiz. Xuddi shu modelimizda seriya rangi oldingi narxi 3 million 300 ming so'm sotilgan, hozirda 2 million 720 ming so'm qilib beramiz. Elite kompaniyasidan 210 litrlik xoldinligimiz oldingi narxi 3 million 140 ming so'm, hozirda 2 million 640 ming so'mga qilib beramiz. Xuddi shu modelimizda seriya rangi bu ham 210 litr bo'ladi. Narxi 3 million 270 ming so'm sotilgan, hozirda 2 million 770 mingdan qilib beramiz. Optima kompaniyasidan 330 litrlik xoldinligimiz. Bu xoldinligimiz to'liq 3 yil servis xizmatiga ega. Buni afzallik tomoni to'kingiz tejab beradi. Yillik rasxoti 268 kW. Bu modelimizda muzxonasi 70 litr, xoldinligi 260 litr. Oldingi narxi 4 million 450 ming so'm sotilgan, hozirda 3 million 900 ming qilib beramiz. Xuddi shu modelimizda seriya rangi oldingi narxi 4 million 580 ming, hozirda 4 million 30 ming qilib beramiz. Sevintage kompaniyasidan 409 litrlik xoldinligimiz. 267 litrlik xoldinligi, 142 litrlik muzxonasi, yillik kW 285 kW bo'ladi. Bu modelimiz sensorli displey bilan jihozlangan. Oldingi narxi 5 million 650 ming so'm sotilgan, hozirda 5 million 135 ming qilib beramiz. Barchangizga tanish bo'lgan Hisense kompaniyasidan 300 litrlik xoldinligimiz. Ko'rib turganingizda bu xoldinligimiz sinmas oyna bilan jihozlangan. Xoldinligimizning razmeri 207 litrlik bo'ladi, muzxonamizning razmeri 93 litr bo'ladi. Yillik kW 225 kW. 5 million 850 ming so'm sotilayotgan xoldinligimiz hozirda 5 million 445 ming so'mdan qilib beramiz. Oziq-ovqat magazinlari uchun ham vitrina xoldinliklarimiz keldi. Bu xoldinliklarimiz 365 litrlik bo'ladi. Xohishingizga qarab yo Elite yo Platinum olasiz, ikkalasi ham to'liq 3 yil servis xizmatiga ega. 5 million 550 ming so'm sotilgan xoldinligimizni hozirgi narxi 5 million 70 ming so'm qilib beramiz. Arteldan 400 litrli xoldinligimiz. Bu 520 modelimiz, oynalari oysimon bo'ladi, 5 ta pul keladi. Oldingi narxi 7 million 450 ming sotilgan xoldinligimizni hozirgi narxi 6 million 955 ming qilib beramiz. Elite kompaniyasidan 478 litrli xoldinligimiz. Bu xoldinligimiz to'liq 3 yil servis xizmatiga ega. Bu xoldinliglarimizda qulflash sistemasi ham bor. Oldingi narxi 7 million 550 ming so'mlik xoldinligimizda hozirgi narxi 7 million 20 ming so'm qilib beramiz. Shunaqa arzon narxdagi tovarlar o'tkazib olmaslik uchun bizni profillarga obuna bo'ling. Namangan bo'ylab dastavkamiz bepul. Lokatsiyamiz Telegram kanalda.